Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Bugungi sotuvga chiqqan joyimiz ko'rib turganlaringizdek Dehqon marketning yonida bo'ladi. Bu yerning manzili bu keladigan bo'lsak, Raycenter bozor bo'ladi. Bu yonimiz esa Olimpiya stadioni bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, bu yonimizga keladigan bo'lsak, Darital Urdu universitet bo'ladi. Shu yerimizda 5 etajli domimizning 2 etajida 2 xonali tayyor joyimiz sotuvga chiqdi. Esa, hurmatli yurtdoshlar, joyimizning ichki qismi bilan tanishib chiqamiz. Ketdik esa, hurmatli yurtdoshlar. Domimizni fasad qismina ham yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek bolalar o'yingohi. Bemalol bolalarimiz o'ynab o'tiradi shu yerda. Ibida o'tirib dam olib o'tiradigan joylar ham bor. Ajoyib bu domlarimiz dim zo'r tushgan кирпичный dom bo'ladi. Yine места sini umuman gap bo'lishi mumkin emas. Darital Urdu universitet. Shu 5 etajli domimizning 2 etajida 2 xonali tayyor, to'g'ri kirib yashaydigan joyimiz arzon narxda zudlik bilan sotuvga chiqdi. Tavsiya beraman. Tez ko'rib, tez olinglar, успеть etadi. Hurmatli yurtdoshlar, ikkinchi qavatga yetib keldik. Ko'rib turganlaringizdek shu xonadonimiz bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim deb xonadonimizga kiramiz. Kirgan yerimiz ko'rib turganlaringizdek fondan chiqib ajoyib bo'lib turibdi. Oyoq tiylarimiz laminat pol, gilam bilan tashalgan bo'ladi. Hurmatli yurtdoshlar, joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. 5 etajli domning ikkinchi etajida bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Ikkinchi qavatdan dim ko'p odam so'rab yuradi, yine sizlarga ikkinchi etajda. Joyimizni bir tanishtirib chiqamiz yine esa. Так. Bu yerimiz girish qismimiz, girish qismimiz ham kichkina emas, keng tushgan, ajoyib bo'lib turibdi. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Yine bir yandan joyimizda esa tanishtirib chiqamiz. Bu yonimizdan boshlasak, bu yonimiz спальный miz bo'ladi. Спальный miz ham kichkina emas, uzun, keng tushgan, ya'ni yine balandlik ham baland, fondan chiqib turibdi. Akfa oyna, hurmatli yurtdoshlar, jaluzi pardalari bor. Ko'rib turganlaringizdek joyimizda umuman gap bo'lishi mumkin emas. Yine quyosh tushib turadi. И bu joyimiz сквозник bo'ladi. Bu yana aynasi qaragan, ariyan ham aynasi qaragan bo'ladi. Joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. Отопление bor, gaz, suv, свет dan muammosi yo'q. Joyimiz issiqqina bo'lib turibdi. Bu yerimiz esa zalimiz bo'ladi. Zalimiz ham keng tushgan. Joyimizga qarang, ajoyib bo'lib turibdi. Так, свет ini yoqsak, akfa ayna, aynalar ham 3 ayna, ayna. Jaluzi pardalari bor, отопление lari bor, issiqqina bo'lib turibdi. Yine laminat pol oyoq kiyimiz bo'ladi. Yine joyimizda gap bo'lishi mumkin emas. To'g'ri kelib yashaysizlar. Bu yerimiz esa санузел imiz bo'ladi. Санузел imiz ham ko'rib turganlaringizdek, так, ochib olsak, lik ekan. Oyoq telarimiz kafel bo'ladi. Bu yerlarimiz ham kafel qilinib ajoyib bo'lib turibdi. Unitazimiz, раковина miz, vannamiz bor. Yine ajoyib. Так, bu yonimizga keladigan bo'lsak, кухня miz, кухня mizda yine bemalol o'tirib choy ichib ovqatlanadi. Aytib, bizga qo'yibdilar, kursilarni qo'yib, mebellarni qo'yib. Кухня mebellar ham qo'yib qo'yibdilar. Gaz plitamiz toza, yaxshisidan qo'ygan. Вытяжка miz, двухконтурный котёл laring ham yaxshi sifatlisidan, originaldan qo'yilgan yine. Hurmatli yurtdoshlar, ikkinchi qavatda bo'ladi. Darital Urdu universitet Dehqon market yonida bo'ladi, hurmatli yurtdoshlar. Esa ekranda berilgan telefon raqamlariga telefon qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, hurmatli yurtdoshlar. Shuning joy so'rab bergan donish bilishlarga tashlab qo'yasizlar. Narxina keladigan bo'lsak, narxi 435 million so'm bo'ladi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.